Oltin to'p sovrinida asosiy qahramon Barselona futbolchilari bo'ldi dedik-ku. Lekin juda ko'p xilayfini ko'rsatishdi. Fransiyalik futbolchilarni, Parij jamoasi vakillarini namoyish etishdi va o'z oltin to'pini ham baribir PSG futbolchisi qo'lga kiritdi. Barselona tarkibida o'ynagan o'yinlar uchun deyshyapti-yu, aslida menimcha Argentina terma jamoasidagi Copa Amerikasi uchun oldi. Modrich bir paytlari Xorvatiya terma jamoasi safidagi o'yinlari uchun olganidek. Agar Chempionlar Ligasidagi natijasi uchun qo'lga kiritgan desak, unda Cristiano Ronaldo 18 yil olishi kerak edi. Mayli, endi oltin to'p masalasi haqida to'xtalmoqchi emasman, balki Fransiyadagi voqealar o'zi aslida top 5 tikdagi unikum ekanligi xususida navbatdagi lavha. PSG mana shu minbarlarda qadrlanyapti. PSG'ni yutgan jamoa futbolchisi pandemiya bahona qilib turib oltin to'p berilmayapti. Lekin Fransiyaning ichida bu jamoani tepkilab tashlashyapti. Bu jamoaning iste'dodli futbolchisi Neymar yana jarohat olyapti va bu jarohatida bechora futbolchining hech qanday aybi yo'q. Ko'pchilik endi Neymarni o'sha mashhur yiqilganidan kelib chiqib, simulyant deyishadi, mug'ombirlik ishlatadi deyishadi, lekin Fransiya chempionatining PSG'dan boshqa futbolchilar shu qadar Neymarga nisbatan yovvoyilarcha munosabatda bo'lishadi. Mbappe haligi tiyikdek uchib ketayotgan paytda uchirib yuborishadi va shafqatsizlarcha qilishadi bu narsa. Va hakamlar ham bu narsaga uncha e'tibor berishmaydi. La Ligada Ronaldo hamda Messining kurash ketayotgan paytda ikki futbolchiga nisbatan juda qo'pol o'ynashardi yodimda, lekin hakamlar bu narsaga qarshi kurashib, Messi hamda Ronaldoga qo'pol o'ynaydigan futbolchilarni jazolab, hammasini tartibga tushirib qo'yish kerak. Chunki atayin qasddan qilinayotgan ish munosib baholanishi kerak. Neymarni esa chop tashlashyapti. Sentetien futbolchisi shu qadar qo'pol o'ynab turib, keyingi holatda o'zini tutishiga hayron qoldim. Xuddi bosh murabbiy ham unga shuni topshiriq sifatida bergan. Hakam ham biladi shunday o'ynash mumkin. Bundan oldin o'zi Neymarga uchrashuvning dastlabki daqiqalarida boshqa futbolchi ikki marta qo'pollik ishlatgan edi. Neymar o'yindan keyin o'zi aslida voqea shunday bo'lish kerakdek intervyusida men yana qaytaman deyapti. Futbolchidan o'pkalamayapti ham, chunki PSG'ga qarshi baribir boshqa klublar shunday o'ynayverishadi. Chunki tenglik yo'q, chunki PSG'da olib borilayotgan ishlarni Fransiya chempionati jamoalari yaxshi bilishadi. Fair play ham, boshqa masalalarda ham, moliyaviy tomondan ham xilayfi olib borayotgan ishlar noto'g'ri ketayotganligi uchun futbolchilardan alam olmayapti. Neymar endi 6-8 haftani o'tkazib yuborishi mumkin ekan. O'zi yaqinda jarohatdan chiqib kelgan edi. Argentina bilan kechgan uchrashuvda u maydonga tushmagan edi. Argentina jahon chempionati yo'llanmasini qo'lga kiritgan uchrashuvda va yana o'yinlarni o'tkazib yuboradi. Afsuski, rahbariyatning, korchalonlarning noto'g'ri qilayotgan ishlari jabri futbolchilarning yelkasida sinyapti. Nachora. Oltin to'p sovriniga aloqador mavzularni davom etamiz va u yerda bir futbolchi e'tiborimizni o'ziga tortdi. Bu oltin to'pni qo'lga kiritishi mumkin deb taxmin qilingan, lekin keyinchalik Messi hamda Lewandowski natijalari undan o'tib ketayotgani aytilgan Jorginho. Aslida braziliyalik, Italiya terma jamoasi playmakeri, Chelsea tarkibida ajoyib mavsumlarni o'tkazayotgan iqtidor haqidagi lavhamiz bilan ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Jorginho familiyali futbolchi Italiyada o'zidan o'zi paydo bo'lmasligi tushunarli. Braziliyaliklarga xos familiyaga ega futbolchi rostdan ham Janubiy Amerikaning eng katta mamlakatida tug'ilgan. U Santa Catarina shtatining Imbituba shahrida tug'ilib, 15 yoshida Italiyaga yo'l olgan. O'z navbatda u italyan millatiga begona emasdi, sababi uning katta bobosi, bobosining otasi, ya'ni Galcomo Frello italyan bo'lgan va Braziliyaga ko'chib ketgan. Shu jihatdan Jorginho Frelloning Italiya fuqaroligini olishi u qadar qiyin kechmagan. Qiyinchiliklar uning moliyaviy holatiga atalgandi. Verona yoshlar jamoasida o'ynab yurgan kezlarida agenti tomonidan aldab ketilgan futbolchi sportni tashlab ketmoqchi ham bo'lgan. Braziliyaga qaytmoqchiligi haqida onasi bilan telefonda gaplashgach, fikrini o'zgartirgan va kurashishda davom etgan. Uning o'zi o'sha ilk davrlarni shunday xotirlaydi. Men Verona shahridagi markaziy xiyobonda ko'p yurardim. U yerda McDonald's tamaddixonasi bor edi. Men 1 yevroga milkshake sotib olardim.
kartoshka frisi, burger. Bularni xayolingga ham keltirma do'stim. Bular faqat boy bolalar uchun mo'ljallangan taomlar. Jorginho Veronadagi dastlabki vaqtlarda haftasiga 20 yevro maosh olardi. Bu yerda u asosiy jamoa darvozaboni Rafael bilan tanishdi va u Jorginhoning hayotini o'zgartirib yuborgan chin do'st edi. Jorginhoni birinchi marta ko'rganimda u asosiy jamoaga endi kelib qo'shilgandi. Men bolakay bilan gaplashdim chunki uning Italiya fuqaroligini olgan braziliyalik ekanini bilgandim. Uni mashg'ulotlardan so'ng o'z uyimga olib ketardim. Bolakayning o'zi yashayotgan og'ir hayotni biroz bo'lsa-da esdan chiqarishini xohlardim. Shahar markazida turardim. U menga oilasi, hayoti va maktabi haqida gapirib berardi. U o'shanda maktabda o'qirdi. O'qishdan so'ng mashg'ulotlarga kelardi. Jorginho haftasiga 20 yevro maosh olishini aytganida juda jahlim chiqqandi. U yosh va iqtidorli edi. Bunday iste'dod egasiga bu qadar arzimagan pul to'lash noto'g'ri. Shunda men klub mutasaddilari bilan gaplashdim. Jorginhoga professional shartnoma berishlari yoki qo'yib yuborishlari kerakligini aytdim. Shunda ular u bilan shartnoma hujjati stolda tayyor turganini aytishdi. Faqat uning oldingi agenti bilan muammo bo'lgan ekan. Tez orada u birinchi rasmiy shartnomasiga ega bo'ldi. Uy va mashina sotib oldi va oilasi bilan birga yashashni boshladi degan edi Rafael. Jorginho o'zidan 10 yosh katta Rafaelni akasidek yaxshi ko'radi. Sababi aynan u futbolchini yoshlik davrida qo'llab-quvvatlagan. U katta musobaqalar finalida ishtirok etar ekan, do'stini albatta taklif qiladi va g'alabalarini u bilan baham ko'radi. Neapol yo'li. Uning Napolidagi faoliyati ham u qadar muvaffaqiyatli boshlanmagan. 2014-yilning 18-yanvarida neapolliklar uni ijaraga olishadi va mavsum yakunida rasmiy shartnoma imzolanadi. Jorginho dastlabki pallalarda maydonda ko'p o'ynamadi. Rafael Benitez vaqtida u asosiy tarkibning o'zgarmas va asosiy vakillari qatoriga kirmasdi. Shu bilan bir qatorda o'sha vaqtlarda futbolchining biroz yosh bo'lganini ham aytib o'tish joiz. Maurizio Sarrining Neapolliklar boshqaruviga kelishi esa Braziliyada tavallud topgan futbolchining kelgusi faoliyati uchun katta qadam bo'lib xizmat qilgan. Italyan mutaxassisi yarim himoyachidagi yuqori iste'dodni payqaydi. Jorginho raqib pressingdan chiqib ketish va hujumni qurishda benazir futbolchi hisoblanadi. Bu jihatni aynan Sarri kashf etgan. Jorginho ishtirok etgan istalgan uchrashuvni tomosha qilsangiz, uning uzatma amalga oshirishda juda kamdan-kam adashishiga guvoh bo'lasiz. Chelsea, Manchester United jamoalari o'rtasidagi uchrashuvni esdan chiqarib turamiz. 2017-2018 yilgi mavsumda Napoli A seriya g'olibligi uchun juda jiddiy kurash olib bordi. Lekin yakunda klub Scudetto'dan chetda qolib ketdi. Shundan so'ng Sarri Angliya Premier Ligasiga yo'l oldi va uni o'zi bilan Londonga olib ketdi. Chelsea'dagi muvaffaqiyat haqida gapiradigan bo'lsak, Jorginho Maurizio Sarri bilan bir kunda 2018-yilning 14-iyulida Chelsea vakili sifatida tanishtiriladi. Aristokratlar uni 50 million funt sterlingga xarid qiladi va 5 yillik shartnoma tuziladi. Sarri faktori bo'lmaganda u Manchester City'ga ko'chib o'tishga yaqin edi. Bu haqda Napoli prezidenti Aurelio De Laurentiis o'z intervyularida bir necha marotaba aytib o'tgan. Italiya milliy jamoasi a'zosi debyutini Angliya Superkubogi doirasida aynan Man City'ga 0-2 hisobda boy berilgan uchrashuvda amalga oshirgan. 6 kundan so'ng Huddersfieldga qarshi uchrashuvda Premier Ligadagi ilk bahsida ishtirok etgan Frello dastlabki uchrashuvdayoq penaltidan gol kiritishga muvaffaq bo'lgandi. Stamford Bridge'ga ko'chib o'tish uning uchun rostman omadli voqea bo'ldi. U Londonliklar bilan Yevropa Ligasi va Chempionlar Ligasi safar qutishga erishdi. Aynan Chelsea'dagi yillari vaqtida milliy jamoasi bilan Yevropa chempioniga aylandi. Joriy mavsum esa APL'da klubi bilan peshqadamlik qilmoqda. 2020-2021 yilgi mavsum uchun UEFA talqiniga ko'ra eng yaxshi futbolchi deb topilgan Jorginho oltin to'p uchun ham asosiy favoritlar qatorida turdi. Messi hamda Lewandowski'dan keyingi nomni qo'lga kiritdi. Ushbu yilning ikkita eng katta titulini yutgan yagona futbolchi. Bunday titullarni boshqa hech bir nomzodda ko'rmaysiz. Emersonni nomzodlar safida ko'rmadik-ku, to'g'rimi? Lekin gap uning oltin to'pni olish yoki olmasligida emas. Jorginho futbolchilik faoliyatini yakunlash mumkin bo'lgan nochorlik davrlarini mana shunday ulkan muvaffaqiyat pallalariga ulab yubora olganida. Oltin to'p sovrini italiyalik yarim himoyachiga nasib etmagandir. Lekin uning 2021 yil haqidagi xotiralari to'laligicha ijobiy bo'lib qolaveradi. Haftasiga 20 yevro maoshdan oltin to'pgacha ko'tarilish oson.